Demek bugün yeni dersin başlayınız. De sizlere yeni modelleri yasaş ya ki yeni fonksiyonlardan faydalanışı kırışamız. Mesela her daim etmem, şu her daim kurup yürgen ya ki her daim işletken narsalarımızı yasasak biz de olsam olad dedik. Bugün endi ko'p ishlatadigan narsalarimizdan bittasi choyna piyola yasab ko'rsak, chunki har bir narsani o'zini yasash uslubi deymizmi, yo'nalishi bor. Shunga har xilroq yo'nalishni yasashga harakat qilamiz. Bugun masalan choynakdan boshlasak. Choynak nimaga o'xshaydi? Oddiy sferaga. Mana misol uchun esda turgan bo'lsa, mana bu yaqinlashtirish, uzoqlashtirish, bular avval mana qilganmiz. Alt bilan mishkan o'ng tomoni, alt bilan mishkan chap tomonida aylantiramiz. Rolik bilan altni birga bossak, bunaqa yoq yoqqa harakat qildirsak bo'ladi. To'g'rimi? Shu o'tgan safarga o'tilgan narsalar. Endi choynak, choynakka o'zimiz o'sha paxta gulli oddiy choynagimiz bor, o'shanga o'xshatishga harakat qilamiz. Uncha oddiy sferadan foydalandim. Har doim men asosan qo'lim alt bilan shift shu klaviaturada shu knopkalar ko'proq nima qilyapman, ishlatyapman asosan mishkada va keyin bu yoqda mana bu modelingga oid mesh, edit mesh, har birda mesh degan so'z bor, e'tibor bersalaring. Mesh tool, mesh display. Tushunarli? Demak, shundan ham bilsak bo'ladi, ko'proq mana shu modelingga oidroq narsalar mana shu mesh ichida turibdi. Qolgani endi mana Windows'gacha bo'lgani umuman Maya'ni umumiy menyularidan bittasi. Tushunarli? Endi demak sfera tashladik, soniga qaraymiz. 20tadagi 20ta, ya'ni 20ta vertikal, 20ta gorizontal chiziqdan iborat bo'lgan sferamiz. Endi biz buni iloji bo'lsa sonni gorizontalni sal ko'paytiramiz. Bizga shu narsa kerak. Nimagaligini hali tushuntiraman. Hop, o'sha o'tgan safar anaqa yasadik-ku bakal, o'shanda ham sonni ko'paytirib oluvdik. Bu endi mana kataylarni maydalashtirish yoki kattalashtirishga xizmat qiladi. Faraz qilamiz, agar bizga kerak bo'ladigan bo'lsa, misol ingichkaroq ushagich bo'ladi-no, ruchkasi yoki mana bitta choy quyiladigan joyi va mana bitta qopqog'i va tagida mana bu joylari bor. Xo'p, demak o'shani ingichkaroq chiqish uchun endi biz bu yerda shundan foydalanamiz deb faraz qilaylik. Avvalambor biz yon tomonidan uni tagi qismi qanaqa bo'lishini bilib olamiz. Mana mana shu joyi tagi qismi bo'lsa bo'ladimi yoki keyingini ham qo'shsakmikan? Menimcha keyingini ham qo'shamiz, sal tagi kengroq bo'lsin choynagimizda. Va faraz qilinglar, mana bunday ana qildim, scale qilyapman, ya'ni scale faqat y o'qi bo'yicha bossam mana bunaqa bo'ladi, pastga oxirigacha bossam bunday tekis qilib beradida, ya'ni pachoqlab tekislab tashlaydi. Mana bitta anaqasi sal ko'taraman iloji bo'lsa, mana bundoq. Endi tepasini ham mo'ljallaymiz, og'iz tarafi qopqog' joyi katta bo'lib ketmasligi kerak. Mana shu bo'ladimi, bunisi kichkinaroq bo'lib qolar ekan. Mayli kattaroq bo'lsa ham mana shunisini agar iloji bo'lsa o'rtaga, agar bu ikkovi ham yoqmasa mundoq qilsak ham bo'ladi. Insert edge loopdan mana bu yerda insert edge loopdan mana buni o'rtasiga chizib tashlab, misolda endi bizga sal kichrog'i kerak bo'lsa, endi mana yon tomonga o'tamizda o'sha kichrog'idan nima qilamiz?
قبقا قلشك حركة تخسيب ولا حد خوش بنا دالة تخطش سيجام ولا مانا يعني بو هون اتشي خسابلانا ده مانا بو چويناي ده تاگه خسابلانا ده انت اول تاگه نياسا ولا مس خوب تاگه نياسا ولش جون دمك Ana. Va extrude extrude qaysida mana edit meshda extrude ya'ni ichkariga hazina o'stiramiz. Choynakni ham tagida o'shanaqa hozir o'shanaqa joyi bo'ladi. Mana buni da kichraytiramiz scale, ya'ni mana scale. Scale kichraytiramiz. Ana endi e'tibor qilamiz, sal noroq qilmoqchimiz. Aha. Endi mana bu joy juda qalinga o'xshayapti. Agar qalin bo'lsa, mana buni belgilab, shiftni bosib turib, ikkinchisini 2 marta tez-tez bosish kerak. Ana. Bundoq qilamiz. Katta scale'ni kattalashtiraman. Mana shunda bizga mana bu joy ingichkalashdi. Joy ingichkalashdi. Mana e'tibor bersalaring, endi masal tagiga o'xshayapti va buni ham ikki bosib ko'ramiz. Mana bunaqa bo'ladi. Juda ham yumaloq bo'lib ketayotgan bo'lsa, unga ozgina chegara beramiz. Ya'ni insert edge loopda masalan, mana tashqarisiga sal va ichkariga sal noroq bersak, endi ikki bosadigan bo'lsam, boyagidan ancha boshqacharoq nima choynagimizni tagi bo'ladi. Inshaalloh. Endi hozir bo'lsa mana buni sal scale qilar ekanmiz. Nima uchun? Hozir mana uchni bossam e'tibor berayotgan bo'lsalaring, mana bu yerda qanaqadir sal ichkariga kirib, keyin tashqariga chiqib ketganga o'xshab qolyapti. Ya'ni u mana mana bunda aniqroq bilinadi. O'shanaqa bo'lmasligi uchun mana buni belgilab, 2 marta tez-tez bossalaring krugoy belgilab oladi o'zi. Ozgina scale qilaman. Jarla, hozircha bu. Xo'p, endi agar mana shu ma'qul bo'ladigan bo'lsa, mana buni ham keyingi qatorda ham bitta ozgina kattalashtirib o'raqalay. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, endi og'iz tarafini yasaymiz. Og'iz tarafi. Xo'sh, demak, uni 2 marta bosaman, belgilaydi. Ichi, to'g'rimi? Va yana edit meshdan extrude qilaman. Qaranglar, hozir mana bu chekada turibdi. Agar mana buni bitta bossam, yo'q, yaxshisi o'sha kishiga aytmoqchi bo'lsam, oddiy scale'ga o'tsam, extrude qilib oladi-yu. Mana qilib beradi. Kichraytirib beradi. Va yana edit meshdan extrude qilaman ichkariga. Bu yana anaqa hali qopqoq tushadigan izi. Va yana extrude qilaman, bu ichkariga qarab extrude qilishim kerak-da. Yana bitta edit meshdan extrude va yana bitta scale ga o'tib kichraytiraman. Inshaalloh mana anaqasini izi qopqoq tushadigan joyi izi bu. Va bu ham ichkariga qarab ketish kerak. Hozir misol uchun ichkariga oddiy tortsam, bu tortilib ketadi. Agar yo avval extrude ni bosib, keyin mana ichkariga tortsam, ana anaqasi bo'ladi. Ya'ni bu shu qopqog'i joy. Ichkaridan qaraganda endi mana bunaqa yuqoriroq narsaga o'xshaydi, lekin mana bunda qarasalaring xuddi qalin narsa turganga o'xshaydi. Yashirish uchun buni mana ichkarisini mana bu qator bor, shuni yana ichkariga o'stirib qo'ysak, anaqasi bilinmaydi. Edit mesh, extrude, yana scale, endi mana buni kattalashtiraman. Ya'ni mana tashqaridan qaraganda ko'rinmasligi uchun bundoq qaramaydi hech kim. To'g'rimi? Tashqaridan qaraganda mana bu choynakni qalinligi mana bu narsa bo'lib turibdi. Tushunarli.
Endi chuvasam qaro bo'ladi. Choynak ichini ko'rgansizlar, taxminan shunaqaroq narsa bo'ladi o'zi, lekin bizniki me'yordan ortiqroq sal yumaloq bo'lib ketyapti. O'shani ozgina anaqasini ushlaymiz. Ushlash uchun chiziq chizish kerak. Ya'ni amdaro chiziq chizamiz. Amdaro. Qiyomat qiyomda ichkarisidan chiziq chizib qo'ysak, endi mana bu yumaloqroq qolyapti-ku. Endi chiziq chizib qo'yaman. E'tibor beringlar, mana bu qirradan sal uzoqroq bo'lsa, sal yumaloqroq chiqadi. Qirraga yaqin bo'lsa, qirrali chiqib qoladi. Tushunarlimi? Endi mana bu sal g'alati bo'lyapti. Bu yumaloq ketyapti, o'shani ham ozgina qirrasini ushlashga harakat qilamiz. Mana bu kechida. Tushunarli. Xo'sh. Mana og'zi choynaydi. Sal kichkina bo'lib qolmadimikin deb ham o'ylab qolyapman. Yoki o'zi boya mana bitta qovursak ham bo'lar ekan-a. Agar kattalashtirmoqchi bo'lsak nima qilamiz? O'zi boya mana buni bekor qilibmiz-da. Mana bitta qovursak bo'lar ekan. Buning uchun buni yo'lija qiyin emas. Tak shunday qoladigan bo'lsa o'zi qiyin emas. Bo'ldi, og'zi kichkina. Lekin bizga xuddi og'zi kichkina deb tuyulyapti, shuning uchun chegarani mana bundan emasda bundan bo'ladigan bo'lsa bundoq qilgani yaxshi. Mana shu ikkita chiziqni o'chirib tashlayman. Shift bilan belgilayman. Belgilayman. Ikki marta bo'lsin poli belgilaydi. Shift bilan ikkinchisini ikki marta bo'lsin poli belgilaydi. Endi buni chiziqda o'chirishni ham o'rganib ketamiz. Mesh tool ichida. Edit mesh ichidami? Hozir delete edge vertex mana. Ana. Mana bunaqa bo'ldi. Ana endi buni yana bitta narsani o'rganish uchun ham qilyapmiz. Buni mana misol uchun bitta face belgilaymanda ikkinchi shiftni bosib turib ikkinchi face ikki marta bossam bunda belgilaydi. Tushunarlimi? Endi mana bunaqa funksiya bor. Katta kichik belgisi bor. Mana misol uchun bunda uch burchak yoki bu yoqqa uch burchak. Matematikada katta kichik belgisi bor. Bunda strelkaga o'xshab klaviaturamizda o'sha M harfini yonida ikkita katta kichik belgi turadi. O'shanda biz uni belgilashishi masalan mana bu qatorni belgiladik, keyingi qatorni, keyingi qator, keyingi qator belgilamoqchi bo'lsak shiftni bosamiz, o'sha katta belgini bosaman. O'ng tomonga qaragan bir uch burchakdi. Mana. Ana. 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 Yalla mana shunda bir qator belgilab oladim, shuni kengaytirib boraverdi. Ana endi buni nima qilsak bo'ladi? Scale qilsak bo'ladi. Va mana endi tashqariga chiqib ketdi-yu. Buni mundoq qilsak xuddi boyagi ish bo'lyapti. Tushunarli? Ana. Endi mana bitta narsani yo'qqa qo'yib yubormaymiz, sal naroq bo'lsin. Ana. Inshaalloh. Endi mana bitta ham kichik katta bo'lib ketgan bo'lsa, agar mana bu katta bo'lib ketgan bo'lsa, bunday qilsak bo'ladi. Shift bilan buni belgilab, shift bilan bosib turib, besh shift qo'yib yubormaysizlar. Mana shift bosaman, shift qo'yib yubormayman. Bosaman, hali ham shift qo'yib yubormay, bunday bosaman. Shunda bunaqa belgilash ham bor. Va mana bunday qanaqa qilsam, kattalashtirsam, anaqa bo'ladi. Bu ham kengayadi. Mana bu nimani evaziga desalaringmi, boya mana bitta chiziq tortib qo'ydi o'shani evaziga mana. Inshaalloh. Xo'p, ana endi og'zini kattaligi menimcha ancha yaxshi bo'lib qoldi. Endi mana bu yerimizni ozgina chiziq berib olmasak, chunki mana juda yumaloq bo'lib qolyapti-ku mana. Xo'p, endi sal chegarasiga chiziq chizib qo'yaman. Va ana. Tushunarli. Mana tagi va ichini
yasadik. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi mana history ko'payib ketyapti, ha? O'sha history'ni hozir buni ammo qismi bo'lgandan keyin endi biz o'sha anaqasini, ya'ni o'shagichlarni yasaymiz. Uning uchun nima qilsak bo'ladi? Avval history'ni tozalaymizda. Men hozir 2 bostirma 3-1, 3-1 bilasizlar bu anaqa. Silliqlash, silliqdan chiqarish. Silliqlash, silliqdan chiqarish, silliqlash, silliqdan chiqarish. O'shanda mana bosdi, mana 1. 1 bosildi. Endi biz o'shagichni taxminan qanday qilsak bo'ladi? Ya'ni do shakl bo'lsa, ha? Do shakl bo'lsa, demak mana shu bilan mana shu anaqalar belgilanyapti taxminan-da. Uning uchun yo bizga bu tomoni kerak ekan. Man bilan bundoq qilamiz, qaraylik. To'rttasini belgilayman. Pastdan ham to'rttasini belgilayman. Nimaga deganda? Mayli, avval bitta to'rtdan. Agar mana shu qalinlikda chiqadigan bo'lsa, ko'ringlar, judayam bu anaqa. Judayam yo'g'on. Extrude basaman. Edit Mesh, Extrude. Daha qalab kichraytiraman. Ya'ni biz o'sha to'rttani ham kichraytiramiz-da. Ana. Ana. Ha, ana. Endi mana shu to'rtchi biz uchun anaqa bo'ladi, ruchkasi bo'ladi. Pastdan ham endi shuni anaqaligini belgilab olamiz. Edit Mesh, Extrude. Mana. Mana taxminan-da. Endi biz ruchkamiz to'rtchi bo'lmaydi, to'g'rimi? Yumaloq bo'ladi. Uchun bunday qilsak bo'ladi. Mana bu plusi, mana scale qilsam yumaloq bo'ladi. 1 2 bu plusimni kichkina qilsam, kichkinaytiraman, uni kattartir, buni kichkinaytirsam, endi bizga mana kerakli bo'lgan soha yumaloq bo'ldi, to'g'rimi? Pastdan xuddi shunaqa qilsak bo'ladi. Do. Ama to'rtta burchagida noro. Tushunarli. Demak, biz uchun bu tayyor bo'lyapti va kelasini mana belgilab turibmiz. Xohlasang boshqatdan belgilayman. Mana shiftni bosib turib belgilaymiz. Shift bosib turaverasmiz belgilash uchun. Mana Edit Mesh, Extrude. Avstrelgan anaqa muhtulni olaman, bundoq chiqaraman. Ko'rasizlarmi? Bu extrude bo'ldi. Endi qaysi tomondan ekan? Biz mana frontdan qilamiz. Endi bular mana bunaqa qiya turibdi. Bularni naоборот qilishimiz kerak. Bu yoqqa qiya bo'lish kerak. To'g'rimi? Bunisi ham bu yoqqa qiya bo'lish kerak. Charla bir-biriga qaradi. Xo'sh, yana extrude qilamizmi? Edit Mesh'dan. E'tibor beryapsizlarmi? Kattalashib ketyapti. Mundoq belgilasam o'rtada kubik paydo bo'ladi-da, kichraytirsam bo'ladi. Charla. Yoki boshqacha yo'li bor. Nazar qilaman-da, export qilmayman. Ikon belgilab, ana bridge'dan foydalanaylik. Mana bridge to'rtchaga kiraman. Xususiyatlari bor. 3ta chiziq tashlayman, deyapti mana bunaqasiga. Qani? Xo'sh, yo bizga bu bo'lmas ekan, smooth belgilaymiz ana.
bunisi yaxshi ko'rilar-yu, mana to'g'ri qo'ygan bo'lsa, sumuz bo'lsa, aylanasiga qilib berdi. Bizga hozircha bu bo'ladi. Endi buni shaklini biz chiroyroq, haddi choynakdagiga o'xshatishga harakat qilamiz. Uning uchun o'ng tomon vertexni bosib, mana bunga o'tib, mana choynakdagiga yaqinlashtiramiz-da. Mana. Va rotatga o'tib, uni boramiz. Yalla. Endi agar juda ham yumaloq bo'lib ketsa, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, choynakda mavzu bunaqa yumaloq bo'lmaydi. Sal mana bu tomonidan qalinligi shunaqa bo'ladi, lekin bu tomondan qalinligi bunaqa bo'lmaydi, ya'ni sal pachoqlashtirib chiqamiz. Mana bu pachoqlashgan, lekin bunaqasiga kichiklashgan yo'q, faqat mana bu bo'yicha pachoqlashtirdim. Endi bu mana bu ana sochinda chala, demak bu yoqdan qalinligi o'sha eski holatda turibdi, yon tomondan ko'rganda esa sal ingichkaroq qildik. Mana bu ruschada tursa, misol uchun klaviatura ishlamaydi. Mana bu garaj klavishi W ishlamaydi. Hozir mana buni inglizchaga o'tkazib olsam ishlaydi. Mana W ni bossam bu bo'ladi. E harf, W ni bosdi, E. Kirilcha E, latincha E. E da bu R bor yonida. R da bu scale. Agar birdaniga mashina o'tib qolayotgan bo'lsa, demak men klaviaturalardan bosayotgan bo'laman. Uchalasini bilib olinglar. Uchalasi o'zi yo'qmi? W E R. W E R. Avtomatik ana qiladi. Tushunarlimi? Demak, shundoq qilib boshqaryapmiz. Xo'sh. Bu agar mamujon yana teparoqqa ko'tarmoqchi bo'lsalaring, bemalol mamuni ushlab, yana ko'tarishimiz ham mumkin. Doro choynak ishini qilmoqchimizda endi. Buni mamuni yana darchasigina mundoq ko'taraveraman. Va shakl o'zimizga ma'qul kelgan shakl chiqsa mana. Endi hozir buni mundoq qilib uchib bosganimda bilinadi mana. Ko'rdingizmi? Uchib bosganimda o'sha shakl chiqyapti. Agar mana bu joy agar ana mana bu joy 50 bo'lib ketyapti, ko'ryapsizmi? Uni kamaytirish uchun o'zimiz bitta nima qilishimiz kerak. Biz boya mana bitta pachoq qildik-ku, lekin buni qilmadik, chunki bu yumaloqligicha qolib ketdi. Uni bundoq qilib naqsay bo'ladi mana. Ana. Xo'sh, mana endi pachoqligini-da chiqarsak bo'ladi. Pastini menimcha naborot qilishimiz kerak, bu yog'i xullas ingichka bo'lib qolyapti. Chunki hali qiyalik, mana bunaqa qiyalik kattada, shuning uchun bu kichrayib qoladi o'z-o'zidan. Xo'p, mana bu joyda yon tomonga o'tib, mana buni mana bu yoqqa olib kelsak bo'ladi, bundoq qalinroq qilamiz. Tushunarlimi? Ya'ni enliroq qilamiz. Xo'sh, endi endi xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana ushlagichlarimiz endi bizga ma'qul bo'lsa, mana uchib olsaman. Mana endi xuddi mantlar mandiqa chiqish kerakda endi. E'tibor berasizlar, silliqroq bo'lib yopishyapti. Agar mana bu kanaqa chiziq chizib qo'ysam, insert ajlib qaniydi, mesh tilda insert ajlib, agar mana bunaqa chiziq chizib qo'ysam, e'tibor beringlar,
كومتشي ده ولا قديش نارسه عنده تشبه سمان جدي انا غاس خلص شنو تخبو يعني وخشي ده اگر ما عمت من نايو مشارا تخسها انا قتقات ما دي ده حد حقيقيات كي يقرب بشقد خب حاضر من این مامتن دلت اجی ورتکس خلمان من ابتش هشتون پس نیم ها دو ابتش هشتون دلت اجی ورتکس این خب اگر مثال یا پس نرمالی گوخشید مامت اگر سال کبلی قلید کن بوسه نقصه بولد اینسرت اج لوب مامون ارتس گزگینه چیز قویسم زار آقدن و چه باسه دیگه هم باسه هم اینده بو سل رایه گیدن کمی دیو سا اوشو رو آردک شکل یعنی اوز آرقه چیزر گمز سل اوز آرقه از بز یارمه دن کپ رو آگه چیزر گمز منه اینسرد اجلوب ماشین دار آرقه چیزر گمز انه اینده سل کمی دن قصه سال یو باید اگه قورتنده سلاری بنا ماشین اوچرامس ما هم دقیقه هم قورت من بیم چش قورگان یخش سلانه قراش قیب تو ده شکل جقد انا چوینک که اخشده ما ماشی جایه چوینک که اخشده خب دیمک اینده ما هم اول طرف نیستش که حرکت قلمست خوش اونی چون نمه قلمز اول قب قاقانی سواسیم قب قاقانی سوالیلک خوش یا محل اول جمعه نسیم از دکیم قب قاق اونی چون نمه لدم حایدل نسیکن بو سنتر بولدیم بو سه تخمینم بود ده بر ایکی اوچ دور مش جای لدم فایده لنش حرکت قدم است یاکی نیچ که بقاله هم که نیچ که بقالش اختمالی هم یا غم است چون چون لده کرگم است مم جای قلن چقدم ده بروده ده قیده دارم خوش دمک کین قطار دیم خوش حرکم است خوش خاصر تکست رو تخب برمز اوزمز چون یعنی داولا دینو ایدیت میش اکسترود و مامنه داولا قلمز تارتمز لیکن دیگن جوی بار مامت اینگیچکی گی بخشی یپده اینگیچکی بولا دیگن بوسه داقه از گینا اوستر خوش من با ایکلسنه سکیل قلمن یانگه فقط خم یومال آقام بولش گره گو و من اوزینی هم علاقه ده من توشنه تکس باب قالی مسلی بوشم ده سکیل قلمن این ده من هنچه این لیلشته تیب پستی هم تکس باب قالی هم شانه ده سکیل قلمز کاتلشتره همز این ده کرگم بسیله من جایلاره آش امت اوچر تشسگم بولده شید بلن دلیت قلب منه اوه ازر امتم کیتو قالده تو بگلیت گنده ندار بگلی وارد من دلیت خیگنده یا هم اوچو کیتو قالده ده اونده اما سید گنده هاست یا قبط رمز منه اوچو جای خوش من دا قرگم زده من به آقای مال آراق نرلم هنه و اینده منشو نرسنه خوش تکس لول همس یان طرفتن قرگنده منه چرا اله تکس خوش کرگت خلام هست س
sizlar ochiq harakat qildik. Xo'sh, endi chiziqni belgilaymiz de. Yon tarafdan extrude qanday qildim? Shiftni bosib turib qilsak ham bo'ladi, deymi? Va buni mundoq olib chiqamanda bu yoqqa qarab burayman. Chunki bu yoqqa qarash kerak-da bu. Yoki birdaniga buni qilmaymiz-da. Mundoq hozir extrude qilaman. Va mundoq qilaman. Sal buraman. Va yana extrude qilaman. Buraman, endi buni naburib bu tomonga qarab buraman. Sharla. Endi buni og'zi juda ham katta bo'lib ketdi. Choynakdek bunaqa og'iz kichkinaroq bo'ladi, na katta bo'lmaydi. Ana kichraytiraman. Sharla. Endi bunaqa yumaloq bo'lmaydi, sal pachoq bo'ladi bunaqasiga. Va yon tomondan qaraganda bunaqa bo'lmaydi, tekis bo'ladi. Tekis qildik. Ana. Va keyin buni scale qilaman. Buni ham ozgina scale qilaman. Anaqa. Endi bunda to'g'ri bo'lmaydi. Ozgina mana bunaqa joyi bor, agar e'tibor bergan bo'lsak. Nasal tortamizda. Insert edge loop. Ketamizda. Bu joyini ozgina bunday qilamiz, ya'ni noro joy bo'ladi. Mana bu yerda to'g'rilashga harakat qilamiz. Bu noro bo'ladi. Ozgina pacho bo'ladi. Bunday shakl bo'ladi. Hozir endi e'tibor berib tursalaring, boshqa joylarini ham anaqa qilamiz. To'g'rilashga harakat qilamiz. Mana. Xo'sh, mana. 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 Xo'sh. Endi mana shunaqa burish kerak bo'ladi. Xo'p, mana to'g'rilashga harakat qilyapmiz. Xo'p, yo'q, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Xo'sh. Endi mana buni ham to'g'ri qilishga harakat qilamiz. To'g'ri chiziq qilishga harakat qilamiz. Bundoq. Bundoq. Mana to'g'ri bo'lsin. Chunki agar qing'irqish bo'lsa, silliqlar bosamiz, o'shanda ham qing'irqish bo'lib qoladi. Hozir bu ham bunday yoysin mana. Buni bu yoqqa. Bu yoqqa. Mana. Xo'sh, bunday. Bunday. Endi. Buni mana shu chizuvni bunday qilishimiz kerak. Shunda chiroyliroq chiqadi. Yoki bitta chiziq chizishimiz kerak edi. Ha, bitgan. O'shani shunaqaroq qilamiz. Uzr. Mana. Mana. Xo'sh, mana. Mana. Ishlarlar hali ham notekisroq, shuni tekislashga harakat qilib ko'raman mana. Xo'sh. Mundoq.
عندها يدين قيراج ايام شو چونكي خاص ما بتينا تصغ بولش ممكن چونكي ما بتنا بو ميدي حاضر طولش كاركت خلامز ورتكس لارنا خوش اتبار ريلا من دا باس ميب من دا دا يعني نقطه اوسكي بيتا بوسلارين او نارغي طرف خوب كتاد اگر من دا طور جه قلب مشکن باسب چپ تمام باسب در بوسلارين من اکنا و نارغي طرف نیم طور لب كتاد او شنگی اتبار بریلا خوش این بیا قبر قرق قویمز من هنچه اخش یبده حل اچ باسه گینه اخشیده این ما هم حاضر سد قیش او را دربده اونا حالی هنه بده چیزو تارچمز کره ما هم که اگر یا بونه دا تارچمز کره ما همش نه تارت خاله ایلیک من ها باش دا تارتامز دا تارتامز دا تارتامز جنرله مده و خوش دمک محمدتمزه بلکی یعنی امکان قدر ماشون نختلر چیزغلر آرس برخل را چخسه اوشنده بزیاسید که مدیلمزم انقه را چقد چرایل تکس را چخش که یخش بنارزه این من ماشو جای سالان چه یخش این ما بده که این هفته چیزو تشیم ازده insert edge loop این کبش لده لیتکن لده امتسه دمیک همون دا خوش همون دا این ده بیا آقانه از یه نبته insert edge loop تشیمن و بونه همون دا این دا مهمو جوان سر این ایلشترش که دور کلن آنا خوب این بیادن قرق قویمز یخشه این دو چو باس کرسه گوزه هنچه بزگه کریلی شکل چه قویم مولده لیکن من تزگین خطا دا کوریم من آزم من طورلیمز یعنی اگر نظرم ده مامون ارسه جوده مام اوچه یخه کب چه خبید کنگه اخشه یبده اگر اونقه بوشون خاله مسک همون اشنا بگیلیم تارتم از و همون الاج بسه سر یعنی تارت سگم بلده اگن و همون بگه تارت دیگه یعنی ما همون چیز اولاده کنترل بلا ابتشیب من دا بگیلیم نرسن کنترل باز بگیلیس لین نبارد ابتشید شنرلم دا بگیلیم من بلا بگیلیم اصلی کری بسه کنترل باز دا دور چگی چی باسم بودن رو بگیلشتن آب تشید آنه خوش این مام دا چیزق بلن خسام بوده آنه خوش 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 منه امکان قدر شلو رامز جرال شکرش که سر کچره ایترسگم مولا دمشت لارنه
انا انت چای نهیده آشه شی دیگه جایی که خوش یفت دارمه این ده آش این ده معمونه شکلنه مثلا طور ده بویل دستک طور ده خساب دستک یعنی بونه معمو جایلارنی هستش که حرکت خبارمز چونکه از بو تونیکیگه اوخشاب یوقا تیریپتی مانا буна эгер лайтингда ту сайдед лайтинг босадиган бўлсам бу анака ичкарисини қоронғи кўрсатади-ю эккала томонини ҳам йориқ кўрсатадиган нарса демак бу қалинлигини тўғрилмоқчи бўлсам нима қилиш керак унинг учун мана буни qalinroqlarni birini bosaman ya'ni sheet edge'ni ikki marta bossam belgilaydi va buni extrude qilaman edit meshdan extrude misol z o'qi bo'yicha yoki scale'da qilsak ham bo'lar scale'da haqiqatda endi mana bir tomoni ko'p tomoni kam bo'ladigan bo'lsa bundoq qilsak ham bo'ladi خوش منا چرلا آنی اینده بونو قل را خوب چخشمز کره ایکو بونم داخسه بولاده یعنی اوشه قل لگده اکسترود قلامز و مفتول گوتب دا قنا قلامز یعنی لاجه بوسه مامونگو تینلشترشمز کره مامو چیزق بارو شنگی تینلشترمز qilsam ana anaqa bo'lib ketyapti to'g'rimi katta bo'lib ketyapti mayli shunga to'g'rilayman va scale qilaman ana qaraymiz bu yog'iga ensiz bo'lib ketdi demak bundoq enni qilib qo'yaveraman qalinligini ana va yonidan yana qarayman normalni bo'lsa hammasi mana endi yana ekstrud qilaman edit mesh ekstrud va strelka anaqaga o'taman muftulga va buni yana anaqa qilaman rotate aylantiraman nima bular 50 bo'lgani uchun sal ko'tartiramiz xo'sh va endi mana bittani bir qarab qo'yishim kerak buyog'iga ensiz bo'lib ketayotgan ekan 50 qilaveramiz buni ham ichi yoniga mana 50 qilib chiqamiz mana voskamni ko'ryapsizlarmi anaqasi qalinligini o'zini holatini ushlab qolish kerak xo'sh endi ichkaridagi havo deydi uzr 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 boshqasi belgilab qo'ydikmi ma'lumki va buni yana o'sha anaqadan extrude qilamiz edit mesh extrude mundoq va buni kattalashtiramiz va manimizni ham buramiz kattalashtiramiz buni ham buramiz xullas anaqasini bir xil qilmoqchimiz chizig'ini va perspektivaga o'tib mana bu qalinligini ham ko'rib olamiz yonga faqat demak qalinlashtirib chiqaman to'g'rimi chunki bir xil anaqalikda ketsin demoqchimanda xo'p endi aslida buni biz mundoq qilib ko'rinadigan joygacha qilsak bo'ladi mundoq qaraganimizda ko'rinib qolyaptimi demak hali yana ozgina o'stiraveramiz iloji bo'lsa mana bularga chopib kelsak yaxshi xo'sh va edit meshdan extrude va yana mundoq qilib olib kelaman qilaman mana xo'sh mana scale qilaman
Endi naqadan ham ko'p qo'shim kerak. Perspektiv oynasidan qalinligi qanaqa bo'ldi? Voh, juda naqasiga katta bo'lib ketsa kichraytiraman. Shular mana buni darajasida olib kelyapmanda. Xo'sh, endi yon tomonga o'tib xo'sh, mana bittasini to'g'rilaydigan joyimiz bor ekan. Xo'sh. Demak, yana shu chiziqni belgilab, yana davom ettiramiz. Va edit mesh, extrude. Amanda qilib buramiz va katta ana va buni biz yana bu yoqdan ham tekshirib qo'yamiz. 50 bo'lib ketibdi. Bunaqasiga ozgina kichraytiramiz. Va buni va yana davom etamiz. Yana bitta mana bitta o'stirib qo'yaylikchi. Hop, edit mesh, extrude, mana bunisini olib kelaman va rotate qilaman va silliqlab yuboramiz. Silliqlash mana bunaqa scale shu pachoq qilish maksimal pachoq qilsalaring qadr budur joylarini tekis qilib pachoqqa beradi. Yetadi, mana bittan ko'rinmaydi уже. Hatto mana chi bosganimizda hech narsa ko'rinmaydi ikki qavat. Lekin mana bu yerga yetib boringlar, juda ham ingichkalashib ketyapti chunki mana tortilyapti-da. Buning uchun o'sha boyagi insert edge loopdan yana chizib yuborish kerak mana bu yerda. Tashqarisiga bitta mana endi uchib bossak ancha qirralarini ham ushlaydi. Yalla. Mana shunaqa qilib buni ancha normal holatga keltirdik. Agar mana bu juda ham qirrali qilib ketayotgan bo'lsa, ham chizig'ini yo'q o'chirish kerak. Xo'sh, delete edge vertex. Boshqatdan insert edge loop sal uzoqroqdan chizib ko'ramiz. Qilib ko'rishimiz ham mumkin mana. Va menimcha ancha nima holatga keldi. Endi nima qilamiz? Bizga qopqog'ini yasash kerak. Qopqog'ini yasash uchun nimalar qilsak bo'ladi? Hozir qanday yo'llar tutamiz? Qopqog'ini yasash uchun demak bundoq qilsak ham bo'ladi. Bitta yo'li sfera tashlaymiz. Avval bitta choynak deb saqlab olaylik chunki har doim saqlab turmasalaring maya otib yuborishi mumkin. Choynak Xo'p, endi mana mana prozrachnost ko'rinadi, lekin aslida unday qilsak ko'rinmaydi, to'g'rimi? Endi mana qopqog'i. History qo'yamiz, mana bu ko'payib ketibdi. Yon tomonga o'tib, sfera tashab, undoq o'chirib tashab o'sha sferani tagini-da.
o'chirib tashlab, endi shu amallab qolib qo'yasak bo'ladi, lekin degan joyi bor. Mamut izlari bor, to'g'rimi? Izlariga izi tushish uchun bundoq qilish kerak. Biz qiynalamizda buni hozir bundoq ko'rmaymizda, bundoq o'stiramiz. Keyin yana scale extrude qilib scale qilib kichraytirib, yana mamut joyini olib kelamizda. Keyin yana na qilib extrude qilamiz. Mana mamut joyiga tushish uchun. Keyin endi mamut joy bor-a, bunaqasiga. O'sha joyini qiladigan bo'lsak, demak, edit mesh, extrude, scale. Mana bunday qilsak bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh. Endi mamut ichiga tushadigan joyini nima qilish mumkin? Shart emas ekan, uni bundoq qilib наоборот ekstrud qilib, hozir ekstrud mamutdan sol hozir mamutni o'zini belgilaydigan mamut bor-da, bundoq qilib qopqog'i sifatida qilsak bo'ladi. Shunaqaroq qopqoq qilishimiz mumkin, lekin hozir anaqaga tushadimi yo'qmi bilmayman. Misol bizda anaqa izi bor, tushadimi tushmaydimi, va buni mamut tomonga o'tib tekshirib ham tursak bo'ladi. Mundoq to'g'rimi? Mana eng oson yo'li bunda bundoq qilsak bo'ladi. O'chirib tashladim va mamutni control d ni bosaman, d duplikat chorla va mamutdan bitta belgilab shift bilan ikki marta bosaman, delete. Mamutni ichini oldik xullasda, va mamutni ham tozalayman, delete, ya'ni bu mamut narsa mana shu. Endi xo'sh, mamutni o'chiraman. Ichkariga qayrilgan joyi bor edi, buni ham o'chiraman. Endi mamutni teskarisiga qarab aylantiraman. Bitta narsa aniqki, bu o'zidan duplikat qilindi-ku. O'zidan duplikat qilingani uchun mamut shundoq o'ziga qolib bo'lib tushadi. Tushunarlimi? Biz endi u anaqa farq qilish uchun ozgina kichraytirsak bo'ladi. Ozgina farq qilsin debdi, endi ozgina bu qopqoq kichroq bo'lsa, shunda bemalol o'sha iziga tushadi mana. Endi belgilaymiz. Mamutni ham o'chiramiz. Buni belgilab mamutni o'chiramiz. Ya'ni bu edit meshdagi mamut delete edge vertex. Kichraytiraman. Tepaga tortaman. Bu qopqoqni ichi bo'ladi shunda. Qopqoq ichiga e'tibor bergan bo'lsanglar, mana shunaqa bir joy bo'ladi. Qopqog'i tashqarisi, demak edit mesh. Hop, uzr, extrude va yon tomondan buni anaqa shaklini beramiz, bundoqroq deylik. Va choynakni nimasi bo'ladi tepasida doim, yana extrude,
استورد و ادیت میش اکسترود چکاریه منم بو انا اوشاگی چی لیکن من اقبا مید سلیندر مومید یومالا بوده دارم یومالا ده چکارش چون بز حازم انا حرکت قلامز اینسر ده جلوب چوزو تشیم ارتاسگه سکیل منم و اینسرد اج لوب سکیل و اینسرد اج لوب چیزو تشیم و سکیل چرلا و بنام دا قوی سگم بولادم ما یومال آلی درجه هستم کن وقتی بسیم من و من شاید چی بنا کتا بسیم نا کچی ریتر سگم بولاده خوش اینده از ما همون سب کتا و کتب ده کچی ریترش که حرکت خلاهم هست انا انا اینده با حال قب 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 حال اخش اگه نیوک اینده ما همون جای دوشلیم سال من چو از کرم سال اخش ابده سال اخش ابده شبو نیم چو بس همز قنی خب قاسل کت دیگه آخشی هبته دیمک بز معامنه داخل همز هم جاید سر تیپی کترمنده یا یخس همد که بده چیز و چیز هب سکیل خلمان و بنا کچری ترمان و اینسر دجلوب یعنی ما هم اوش اینسر دجلوب باقی چه قرل والینگه مریانتا ده انا اگر یا اوبشی ما هم جاینه کچری ترشمس کره بوسه مثال چون ما هم اندن کچرا باب ترش کره بوسه من دا اوبشی کچری ترم و ما هم اندن دا کترا خلب یمک مده کپکاو صفت چکرسم بولد این محمد لرسد کپرا بولید که هم بوزده دیمه محمد احسد کمیت رمن خاش شکی چندین کور همزده اش نقصه میکن اینم دا آسک منه محمد جای بونگه کریبته منه خریف سلام چی هم توشی جای انا این ما هم تخلد کلتا گه اخشی دیگم بوسه داخل همز یعنی تا چیز و چیز همان انا خوش هم تسل نار آخل همان چون که قولی بیم شش گره گه بیمال را بولش چون انا هم دا قراق سیولده اینده مهمت نو بولده ایپوت که زده این تشیه بولده ایپوت که زده این تشیه بولده اونی هم سلم دارا چکرمانده زد کترا قلب ایدیت مش اکسترود و مهمت شکره یه قرب کیت دو سال چون با معلم دا شکره یه کیت سنم دیلیک کین یه نبتو اکسترود خلیم دا کتا خلیل لگم حالا از ما همون بر برگه بالا ورمز منا بالایمز ده از باش خب تو فونکسیان اشتت همز آش این ما هم تیشی کتا و کت کم بوسه اینگه نمه خلیش کری چکرسی که این سر ده جلوب ده ما همون تا چیز و چیز بخویسم انچه نخو بلد انچه من ده بلده енді бұны орқа тарап мана бір-біріге яқынлаштырды ге бойы ішкерден ол экстурт бұл келді ба мамын көттілаштырдым енді мамын кемті чүзі-чүзі қойғаным яқшы инсерт әжіліп мана еті бар бөлейін ой оғдайысы мана бұл оғдайысы бей мау көрін епті
نحوز ما عم تسجع وش اشكري هيك خوش ما عم تا سال قان را قلمان چوين ايدي ما اشتر سال قان را بلاد با ونگي ام از گينا نقه برام چزو شالا با ينا بتا انسر دجلوب قاب قاب این ما هم برلاشترش کنده بگلیم هن شیفت باس بون بگلیم ایکل از هم بگلنده با ادیت مشت مرش دیگه هنه بار یه نبت مرش ایک مرد باس ورسم خوگه هنه برلاش کتاد هنه یه نیت آرسه لاری من حقیقی هلی چونه اگه اوشاب چکبته این ما هم تو جا قرال با قبتوش هنم کچری ترسم قررسی و قلاده من هم قررسی هم من هم دو جده ایم یومالا و کتی هم تو اونگه بتا چیزو چیزو خویسم هم بلا چنرل با بزده قبقا آمس چوینه قبقا این قنقه خالصه لنیم زاج من هم قرره قررسیز خالصه لنیم اونده باید ده اینسر اجلوب ده چیزو چیزو قویسه لارین کم را قرر بولادم مثال ده اینده اونو از دیگه خاخشی قرب قل نورد قنقه با مخشو بسه لارین و نه چوینه قاب قاق جانله اینده یعنیم چه بولده اگر جای معقول که مثلا ساچ من خود کتا باب قلید کم بوسم اوبشی من کتا بولید کم بوسم سال بنا خوشیم نا بگلیب کچری ترپ هم کوشم کنه اگر کتا باب کت زه نسبتا بنا خوش اش نا قلب چای نیقسی بولده شنالا اگر ما هم جای تیپ را سرسلاری هم بولاده مثال ده اینده که این چهلیک یعنی ما هم گوتا منده تا واسب داخل این حال سلاری هم ولی که گه بالق خاخش گه بالق دیده که اینسل نازی را مثال ده اینده سلاری این اساسیسه چای نگده اوزن یستش اصولن بلوال لارین این او ستیلن اوز لارین اوز گرده تشسه لارین بولد یا آدم بی آدم تارتب کشری ترپ شنه حق قلشمز ممکن خلاص بگنگ شه درسمز که مول جلنگ چای نگ مدیل منه یسته بولنده اگر یا ما با آغز کات دالی قلید کنم بوسه بای کشری ترشتیم ورگت مثال چنه داخل جایلارن کچری تره ممکن اما نرسه اما به نباس کنده من نرسه چه خواهد من به با این دانه که خواهد بیرد اطراف دگی لربنان قوش کچری تره ده مثال چون حال ازه لرن ایو مینگه ما بلورد کت دا آز را ده سلرن بیو من هم قولش مکن شرله بگنگه درسم شویده دمک شو بلن